2008 yılının 18 sentyabr, çarşamba günü, kunduzi Jonathan Reeves Kaliforniya shtatidagi sokin Santa Ana shahri ko'chasida ketib borardi. O'z xayollariga cho'mgan holda onasining uyi yoniga kelib to'xtaydi va unga olib kelgan mebellarni tushira boshlaydi. Shu payt Jonathanning ko'ngli qandaydir hodisa bo'lganligini sezadi. Chunki onasi Darlin Sedler odatda o'g'li kelganini eshitgach, shu zahoti darrov ko'chaga chiqardi. Yoki hech bo'lmaganda oynadan qo'l silkitardi. Lekin u qo'rqinchli fikrlarni chetga surib, onasini biror ish bilan band bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Eshik yaqiniga kelib qaraydiki, eshik qulflanmagan. Onasi hech qachon eshikni ochiq qoldirmasdi. Xavotir oshib, Jonathan uy ichkarisiga kirib, oshxonaga yo'l oladi. U yerda onasi Darlin polda yuzi bilan yerga qaragan holda yotardi. Ayol qimirlamas, atrofida esa qon ko'lmagi hosil bo'lgandi. Bo'ynida esa pichoq sanchiqliq holatda turardi. Jonathan nima hodisa bo'lganini anglay boshlaganda miyasiga boshqa bir fikr keladi. Onasi bir o'zi emas, Jonathanning 2 nafar singlisi bilan birga yashardi. Katta singlisi April maktabda edi. 5 yoshli qizaloq esa uyda bo'lishi lozim edi. Vahimada Jonathan uni qidirib yotog'idan topadi. O'tirik va soppa-sog' edi. Shundan so'ng u politsiyaga qo'ng'iroq qilib, onasiga hujum bo'lganda singlisi uyda bo'lganligini operatorga aytadi. Biroq operator Jonathanning singlisi hali juda kichkina ekanligini tushunmasdi. Shu bois Delavita ismli operator singlisi unga nima deganini so'raydi. Jonathan esa go'shakni singlisiga tutqazadi. Qiz operatorga noma'lum shaxs onasini oshxona pichog'i bilan o'ldirganini aytadi. Dispetcher juda kichkina bola bilan gaplashayotgani va u onasining o'limini ko'rganini his qilib chuqur xo'rsinadi. Dispetcher ayol qizchadan hujum qilgan shaxsning yana qanaqangi belgilarini eslab qolgani haqida so'raydi. Jonathan barchasini dahshat bilan eshitib turardi. Qizcha hujum qilgan odam ozg'in va qora kiyimda va qora niqobda bo'lganini, ammo sochlari ko'k rangdaligini ta'riflab berardi. Garchi 5 yoshli qizaloq onasi bilan dahshatli hodisa sodir bo'lganini his qilib turgan bo'lsa-da, ko'p narsani tushunmayotgandi. Keyin esa u yig'lab yuborgani va xayoliga onasining jarohatiga plaster yopishtirish kelganligini aytadi. Ushbu narsa onasiga yordam beradi deb o'ylaydi qizaloq. Hodisa joyiga yetib kelgan tez yordam xodimlari 45 yoshli Darlin Sedlerning yaqinlariga endi ayolga yordam berib bo'lmasligini aytishga majbur edilar. Ayol bir necha soat avval vafot etgani qayd qilinadi. Biroq ular qandaydir qiziqroq narsani anglashadi. Ayolning bo'ynida pichoq sanchiqliq bo'lishidan tashqari unga o'qotar quroldan ham o'q uzilgandi. Autopsiya tekshiruvlari kimdir ayolning bosh qismiga dastlab 3 marotaba o'q uzib, so'ng bo'yniga pichoq sanchganini ko'rsatadi. Aslida pichoq zarbasi yoki o'qlarning o'zi ham Darlinning hayotiga nuqta qo'yishi mumkin edi. Demak, kimdir ayolning haqiqatan ham tirik qolmasligiga ishonch hosil qilishni istagan. Pichoq Darlinning oshxona jihozi bo'lgan. Chunki pichoqlar to'plamida bittasi yetishmasdi. Autopsiya tekshiruvlari shuningdek o'lim yuz bergan vaqtni taxminan aniqlaydi. Tonggi soat 9:30 lar atrofi. Ya'ni yigitning kichkina singlisi onasi jasadi bilan taxminan 5 soatcha toki akasi uni topib olmagunicha qolib ketgandi. Oshxona shkafi, devorlari va hatto shiftidagi qon izlarini hisobga olganda, detektivlar qotillik oshxonada sodir bo'lganini taxmin qilishadi. Lekin oshxona qon izlari topilgan yagona joy emasdi. Uyga kiraverish eshigida ham ko'plab qon dog'lari aniqlanadi. Koridorda ham mayda qon zarrachalari topiladi. Biroq koridordagi qon izlari jinoyat joyidagidan ancha avval paydo bo'lgandi. Natijada barcha namunalar laboratoriyaga yuboriladi. Jinoyat joyidagi oxirgi dalil esa detektivlarga ko'p narsani va'da qilardi. U 22 kalibrli quroldan otilgan o'q gilzasi edi. Darlinga 3 marotaba o'q uzilgani hisobga olinsa, detektivlar qotil qolgan gilzalarni o'zi bilan olib ketgan deb taxmin qilishadi. Ammo oshxona stoli ustida yotgan ushbu gilzani qotil negadir topa olmagandi. Tergovchilar uchun Darlinning 5 yoshli qizi bilan suhbatlashib, undan nimalarga guvoh bo'lganini so'rash juda muhim edi.
lekin qizchaning yoshini hamda boshidan o'tkazgan dahshatli voqeani hisobga olib, bu ishni o'ta ehtiyotkorlik bilan amalga oshirish lozim edi. Shu sababli ham qizcha bilan turli hodisalar tufayli qalban jarohatlangan bolalar ishi bo'yicha mutaxassis muloqot qiladi. Suhbat jarayonida qizchaning aytgan so'zlari politsiya xizmati dispetcheriga gapirib bergan voqeadan deyarli farq qilmaydi. U qotilning hamma yog'i qora bo'lib, ko'proq Ningziyani eslatib yuborishini yana bir bor takrorlaydi. Ammo jinoyatchining ko'k rangli sochlari borasida hech nimani tushunib bo'lmasdi. Ehtimol qizaloq buni politsiya dispetcherining barcha savollarga javob berishni istamagani uchun aytgandir. Detektivlar buni bolaning xayoliy tasavvuriga yo'yishadi. Muloqot tugashiga qadar qizcha ko'rgan narsalarni chizib berishga rozi bo'ladi. Bir qarashda surat judayam sodda chizilgandi. Lekin unday emas. Qizaloqning ta'kidlashicha, birinchi suratda ko'zlarini yumib yotgan onasini tasvirlagan. Ikkinchi suratda esa onasiga hujum qilingan pichoq tasvirlangan. Shundan so'ng qizchaga ko'p bosim o'tkazishni istamagan politsiya suhbatni to'xtatadi. Keyin detektivlar Darlinning katta farzandlari bilan suhbatlashishga kirishishadi. Avvaliga detektivlar ularni ehtimoliy gumondorlar deb hisoblaydilar. Shuningdek, ular ham onasi hayoti bilan bog'liq muhim ma'lumotlarni taqdim etishlari mumkin edi. Detektivlar Jonathan bilan gaplashishadi. Ish beruvchisi qotillik vaqtida erkakning ishda bo'lganini tasdiqlagach, politsiya Jonathanni gumondorlar safidan o'chiradi. Biroq u onasi hayoti haqida ko'p narsalarni aytib beradi. Darlin 4 nafar farzandning onasi edi. Ayol ko'p ishlar va Jonathan hamda uning singillari yaxshi yashashlari uchun bor imkoniyatini ishga solardi. U barchasini bir o'zi bajarardi. 20 dan oshganda Darlin Jonathan va uning singlisi Jessicani dunyoga keltiradi. Jonathan 2 yoshligida otasi vafot etadi. Natijada Darlin yana turmushga chiqib, 1992 yilda yana qiz farzandni dunyoga keltiradi va unga April ismini qo'yadi. Biroq Darlinning ikkinchi eri avvaliga oilasini tashlab, so'ng mamlakatdan butunlay chiqib ketadi. Bir necha yil o'tib, ayol Dexter ismli erkakni yaxshi ko'rib qoladi va shaxsiy hayotini yo'lga qo'yishga harakat qiladi. Ular 2003 yilda nikohdan o'tishadi. Keyin Darlin kenja qizini dunyoga keltiradi. Afsuski, tez orada Darlin va Dexter munosabatlari ham darz ketadi. Oqibatda Dexter ham oilasini tashlab ketadi. Shu bois Darlinga hujum bo'lgan kuni vaziyat mana bunday bo'lgan. Jonathan va Jessica voyaga yetib alohida yashashardi. Jessicaning qotillikka aloqasi bo'lmagani haqidagi dalillar tasdiqlanadi. Darlin 15 va 5 yoshli kenja qizlari bilan birga istiqomat qilardi. Ayolning 3-chi eri Dexter Santa Ana shahridan 200 km uzoqlikdagi Bakersfieldga ko'chib o'tadi. Darlin va Dexter hali ham ajrimni rasmiylashtirishmagandi. Jonathan bilan suhbatda esa u onasini juda yaxshi ko'rgani ma'lum bo'ladi. Endi esa bolalarni yolg'iz bir o'zi o'stirishi qiyin bo'lishini ham bilardi. U onasini ajoyib va oilasini ta'minlashga intiladigan ayol sifatida ta'riflaydi. Buning uchun qattiq ishlashga to'g'ri kelsa ham. Bundan tashqari, Darlin bo'sh vaqtini bolalari bilan o'tkazishga ham ulgurardi. Umuman olganda, Darlin mehribon va ajoyib ayol edi. Detektivlar Jonathan va Jessica kabi 15 yoshli Aprilga ham dastlab gumondor sifatida qaraydilar, ammo qizning vajlari tasdig'ini topadi. Ma'lum bo'lishicha, onasi uni maktabga olib borgan va April u yerda birorta ham darsni qoldirmagan. Biroq u onasi bilan tez-tez tortishib qolganini tan oladi. Lekin ushbu holat o'smir yoshli farzandlari bo'lgan har qanday oilada sodir bo'lib turishi tabiiy. Shunga qaramasdan, April bo'lib o'tgan hodisadan xafa bo'lib, onasi vafotidan qattiq qayg'uga tushadi. Detektivlar undan kim ayolga yomonlik istashi mumkinligini so'rashganda, April darrov o'gay otasi Dexterni eslaydi. Ma'lum bo'lishicha, Darlin va Dexter taxminan 10 yilcha avval do'stlarinikiga mehmondorchilikka borishganda tanishishgan. Oradan 2 yil o'tib esa turmush qurishadi. Munosabatlar avvaliga chiroyli davom etgan bo'lsa-da, Aprilning aytishicha, kenja singlisi tug'ilgach barchasi teskari tomonga o'zgaradi. Taxminan o'sha paytlarda Dexter musiqachilik ishini yo'qotib, taqiqlangan moddalar va spirtli ichimliklarga ruju qo'yadi. Uning avval ham ushbu moddalar bilan muammolari bo'lgandi. Aprilning ta'kidlashicha,
Dixterning taqiqlangan moddalarga bog'lanib qolishi munosabatlarda taranglikni keltirib chiqaradi. Natijada u ayoliga qo'l ko'tarib haqorat qilishga o'tadi. Darlin esa bunday munosabatlarga ko'z yumib ketadigan ayol emasdi, ayniqsa bolalari oldida. Oqibatda oila ajrashib, Dexter Bakersfieldga ko'chib o'tadi, lekin ayriliq uzoqqa cho'zilmaydi. Qotillik sodir bo'lishidan bir necha oy avval Dexter kutilmaganda yana oilasi hayotiga qaytadi. U Darlin bilan yarashmoqchiligini aytadi. Dexter bu so'zlarni ishonch bilan gapirib, o'zgarganini ma'lum qiladi. Darlin esa kenja qizi otasiz o'sishini istamagani uchun ham Dexterni qabul qiladi. Bundan tashqari ular qo'shni shahar Santa Claritaga ko'chib o'tishni rejalashtirishadi. Ammo ko'chib o'tish vaqti yaqinlashganda Dexter ayolini aldagani oydinlashadi. U eski qiliqlarni tashlamagan bo'lib, mas'uliyatli ota nomiga munosib emasdi. Darlin bu haqda uning o'ziga ochiq aytganda, Aprilning ta'kidlashicha, Dexter bundan g'azabga keladi. Ular janjallashib qolishadi hamda Dexter ayoliga agar to'g'ri tanlov qilmasa, bu dunyodan g'oyib bo'lishi bilan tahdid qiladi. Ushbu dahshatli tahdid qotillikdan bir oy avval yangragandi. Biroq erkak so'roq qilinganda u o'gay qizi aytgan gaplarni inkor etib, ayoliga nisbatan tajovuzkor bo'lmaganini bildiradi. Dexter Darlin bilan tortishuvlar sodir bo'lib turganini bildiradi, ammo tahdid qilganini tan olmaydi. Shuningdek, u oilasi bilan yana birlashib, boshqa shaharga ko'chib o'tish rejasi hali ham o'z kuchida bo'lganini ta'kidlaydi. Qanday bo'lsa ham, Dexterda ham asosiy vajlar bor edi. Chorshanba kuni Dexter Bakersfieldtagi ish joyida bo'ladi. Buni tasdiqlaydigan odamlar ham bor edi. Tergovchilardan bir guruhi Dexterning so'zlarini tekshirish bilan band bo'lganda, boshqalar esa qo'shimcha ma'lumotlarni aniqlashni davom ettiradilar. Biroq oila a'zolaridan hech kimda mudhish jinoyatni sodir etishga arzirli sabab aniqlanmaydi. Detektivlarning aniqlashicha, qaysidir vaqt oldin oilada Jacob ismli bir yosh yigit yashagan. U 20 yoshdan oshgan bo'lib, Darlinning eng yaqin dugonasining o'g'li hamda Jonathanning do'sti edi. Darlin yigitni bolaligidan yaxshi tanirdi. 2006-yilda Jacob ota-onasi bilan tortishib qolganda, Darlin uni o'z uyida ma'lum muddat yashashiga ruxsat bergan. Boshida hammasi binoyidek ketayotgandi, ammo qaysir paytda Jacob va April o'rtasida nimadir sodir bo'ladi. Jacobning aytishicha, April bilan o'rtalarida samimiy muhabbat paydo bo'lgandi. Ammo Darlin bunga ishonmaydi. U Aprilga nisbatan zo'rlik ishlatilganidan gumon qiladi. Ular o'rtasida nima bo'lgani aniq emas, ammo Darlinning fikricha April bunday munosabatlar uchun juda hali yoshlik qilardi. Natijada Darlin yigitni uydan chiqarib yuboradi. Bu esa Jacobning jahlini chiqaradi. Hatto Darlinga tahdid ham qiladi. To'g'ri, o'sha voqeadan so'ng bir yil o'tib ketganda, biroq Jacob qalbida xusumatini saqlab yurgan bo'lishi mumkin edi. Har qanday holatda ham politsiya buni ham tekshirib ko'rishga qaror qiladi. Bu arada politsiya Darlinning 5 yoshli kenja qizi bilan gaplashib ko'radi. Dastlabki suhbatda, ya'ni qizning qutqaruv xizmati dispetcheriga aytgan gaplarini tergovchilarga ham takrorlaganda unga bosim o'tkazilmagandi. Endi esa u onasi hayotidagi so'nggi kunlar bilan bog'liq bir nimalarni eslaydi. Qizchaning aytishicha, 2 haftalarcha avval u onasi bilan oziq-ovqat do'koniga xarid qilish uchun boradi. Shu payt parkovkaga ularning yoniga bir erkak keladi. Qizcha uni taniydi. Uning ismi Finn edi. 56 yoshli Finn va Darlin janjallashib qolishadi. Shu payt erkak Darlinning bo'yniga pichoq sanchish bilan tahdid qiladi. Mana endi 2 hafta o'tib, Darlin vafot etgandi va kimdir aynan Finn aytganidek Darlinning bo'yniga pichoq sanchigandi. Tergovchilarning aniqlashicha, Darlin hamda Finn 20 yil avval tanishgan. Uzoq vaqt uchrashib, so'ng do'st bo'lib qolishga qaror qilishadi. Ammo bir necha oylar avval Finn ijara uyidan ayrilib, yashashga joy topa olmaydi. Darlinning uyida esa yana bir bo'sh yotoqxona bo'lib, ayol uni Finnga ma'lum mablag' evaziga ijaraga bermoqchi bo'ladi. Odatdagidek barchasi boshida yaxshi edi. Biroq ayolning qizlari, birinchi navbatda April, yangi qo'shnidan xursand emasdi. Ma'lum vaqt o'tib, Finn xona ijarasi uchun pul to'lamay qo'yadi. Natijada Darlin uydan chiqib ketishni so'raganda, Finn rozi bo'ladi. Lekin ayoldan jahli chiqqanini yashirmaydi.
tergovchilarni yana bir bor syurpriz kutardi. Aniqlanishicha, erkak oilaviy zo'ravonlik va og'ir hujumlarni uyushtirganlik bo'yicha javobgarlikka tortilgandi avval. Shu sababdan ham uni zudlik bilan so'roq qilish lozim edi. Darlinning uydagi sobiq qo'shnilari Jacob hamda Finn hodisani o'zlaricha izohlashar ekan, ular tilidan chiqqan gaplar detektivlar eshitganchalik qo'rqinchli tuyulmaydi. Jacobning ta'kidlashicha, u va April bir-birlarini yoqtirishardi. Darlin uni uydan haydab yuborganda jahli chiqqan bo'lsa-da, birpasda bu holatni unutib yuborganini bildiradi. Qolaversa, tahdid qilmaganini ham ta'kidlaydi. Finn esa aksincha Darlinga do'kon yonida tahdid qilganini tan olib, biroq bu shunchaki hazil bo'lganini ma'lum qiladi. Ammo bo'yniga pichoq sanchish bilan tahdid qilingan holatni hazil deb qabul qilish qiyin bo'lsa-da, erkak qotil bo'lib chiqmaydi. Finda ishonarli vaj bor edi. O'sha kuni u shifokor qabulida bo'lib, bu vajni sevgilisi va boshqa guvohlar ham tasdiqlaydilar. Lekin yana bir qiziq jumboq paydo bo'ladi. Politsiyachilar ayolning qo'shnilarini so'roq qilayotganda kimdir uylardan birini tilga oladi. Uning aytishicha ushbu uyda taqiqlangan moddalar va spirtli ichimliklarga bog'lanib qolgan shaxslar yashab, ular reabilitatsiya dasturining so'nggi bosqichini yakunlashayotgandi. Uy Darlin uyidan 1,5 km masofada joylashgandi. Mahalliy aholi ham u yerda yashayotgan g'alati odamlardan xursand emasdi. Detektivlar o'sha uyga borishadi. Muassasa administratori esa Chet ismli bemor haqida xavotirlarini oshkor qiladi. Uning aytishicha, so'nggi paytlarda Chet o'zini g'alati tutib, Darlin o'ldirilganidan bir necha soat o'tib, shahardan chiqib ketadi. Biroz vaqt o'tib, Chet administratorga qo'ng'iroq qilib, shahardan ketgani, lekin negaligini aytmaydi. Biroq u Bakersfieldda ekanini ma'lum qiladi. Ya'ni u Darlinning 3-chi eri Dexter yashaydigan shaharda edi. Shunda detektivlar ushbu hodisalarda qandaydir bog'liqlik bor yoki yo'qligini o'ylashadi. Endi politsiya qo'lida gumondorlar ro'yxati bo'lib, detektivlar ulardan biri aniq qotil ekaniga ishonishardi. Faqat aynan kimligini aniqlash qolgandi xolos. Surishtiruv boshlanganidan bir necha kun o'tib, detektivlar kriminalistika laboratoriyasidan yangilik olishadi. Jinoyat joyidan olingan qon namunalari tahlillarining natijasi chiqadi. Natijalar ko'p narsani va'da qilish barobarida biroz tushunarsiz ham edi. Uydagi qon izlarining aksariyat qismi tabiiyki Darlinga tegishli edi. Eshikka sachrayotganlar esa yo'q, u erkak kishiga tegishli bo'lib chiqadi. Bundan tashqari uyda yana 3-chi shaxsning qon izlari ham bor edi. Ayolga tegishli bo'lgan va allaqachon qotib qolgan ushbu qon dog'lari koridorda topiladi. Kutilmaganda koridordagi qon izlari Aprilniki ekanligi ma'lum bo'ladi. Bundan hayratlangan detektivlar April bilan yana bir bor gaplashib ko'rishadi. U onasi vafot etganidan so'ng ma'lum vaqt xomiy oilada yashab kelayotgandi. Suhbatda u holatni tushuntirib beradi. Qizning aytishicha, u ba'zida o'ziga ziyon yetkazib qo'llarini kesgan. Shunday deb, u bilagidagi jarohat izini ko'rsatib, o'z so'zlarini tasdiqlaydi. U buni so'roq paytida aytmagan, chunki o'ziga ziyon yetkazishni to'xtatgan va agarda politsiya eshitsa, ular qizni maxsus muassasalardagi psixoterapevtga murojaat qilishga majburlashlari mumkin edi. Qiz endi bunday ahmoqgarchiliklar qilmayotgani va koridordagi qon izlari qotillikdan ancha avval paydo bo'lgani uchun detektivlar Aprilni uyiga qo'yib yuborishadi. Shundan so'ng detektivlar ko'p narsani oydinlashtirishga yordam beruvchi dalilga e'tibor qaratadilar. Eshiklarga surtilgan qon izlari uni qotil uyni tark etayotib qoldirgan bo'lishi ham mumkin. Natijada har bir gumondordan DNK tahlillari olinadi. Afsuski, tahlil natijalari Darlinning sobiq qo'shnilari va 3-chi eri Dexterning DNK'siga mos tushmaydi. Biroq jinoyat joyidan chiqib, Bakersfieldga ketib yuborgan Chet bilan bog'liq masala hali oxiriga yetkazilmagandi. Detektivlarda Chetni Dexter qotillik uchun yollamaganmikin degan savol tug'iladi. Agar shunday bo'lsa, Chet Bakersfieldga ishni bajargani uchun pulni olgani borgan bo'lishi mumkin. Chet administratori erkak ketayotib qoldirib ketgan buyumlarini detektivlarga ko'rsatganda, detektivlarning ushbu versiyasi o'z tasdig'ini topadi.
uning oyoq kiyimida qonga o'xshash dog' topiladi. Lekin tahlillar uning moy ekanligini ko'rsatadi. Qolaversa tergovchilar ikki erkakni bir-biri bilan bog'lovchi biror bir dalilni topisha olmaydi. Ishda muvaffaqiyatga uchrashdan umid uzgan detektivlar Chetning DNKsini ham tahlil uchun yuborishadi. Darlin uyi eshigidagi qon dog'lari ham unga tegishli emasligi ayon bo'ladi. Umuman olganda Chet ushbu ishga hech qanday aloqasi yo'q inson edi. So'nggi chora sifatida tergovchilar DNKni bazadagi jinoyatchilar ma'lumotlari bilan solishtirib chiqishadi. Biroq bu yerda ham politsiyaning xavfsalasi bir bo'ladi. Xuddi shu payt surishtiruv boshi berk ko'chaga kirib qoladi. Boshqa hech qanday tekshiriladigan narsa yo'q. Borlar ham natija bermagandi. Haftalar o'tadi. Politsiya istamasa-da ish ikkinchi darajaga tushib borardi. Ammo yaqin orada ular navbatdagi ma'lumotni olishlari lozim edi. Bu politsiyaga nafaqat jinoyatchini topish, balki avval boshidan nega noto'g'ri yo'nalishda harakatlanganliklarini tushunishga yordam berardi. Qotillikdan bir necha oy o'tib, politsiyaga ayolning o'g'li Jonatan qo'ng'iroq qiladi. U singlisi aprelda surishtiruv uchun muhim ma'lumot bo'lishi mumkinligini aytadi. Chunki u akasiga o'zining sobiq yigiti, 18 yoshli Brian Landry haqida so'zlab bergandi. Qiz hozirga kelib, qotillik kortida o'tirgan bo'lishi mumkinligini tushungandi. Qiz yig'lagancha Brian bilan qotillik sodir bo'lishidan bir necha oylar avval tanishganligini aytib beradi. Yosh juftlik yozning aksariyat qismini birgalikda o'tkazishadi. Lekin Brian barcha narsaga juda jiddiy munosabatda bo'ladi. Ishga Darlin aralashganda, qizi allaqachon munosabatlarini tugatmoqchi bo'lib yurgandi. Ammo Brian unga uylanmoqchi ekanini Darlinga aytadi. Ayol esa hali ular ayniqsa qizi juda yosh bo'lib, yigit ahmoqlik qilayotganini bildirgandi. Shu sababli yigitdan boshqa bu yerga kelmasligini so'raydi. Aprilning aytishicha, onasi o'ldirilganidan so'ng Brianni xayoliga keltirmaydi. Sababi ular anchadan buyon muloqot qilishmayotgandi. Qiz qanchalik u haqda o'ylasa, shunchalik undan gumon qilardi. Ayniqsa Brian o'qotar qurolga qiziqishini hisobga olganda, qolaversa uyida bir qancha qurolni saqlardi ushbu yigit. Detektivlar bu taxminlardan so'ng Brian haqida ma'lumot yig'ishga kirishadilar. U qahri qattiq qotilga sira o'xshamasdi. Brian tilga ixtisoslashgan kollejda o'qigan bo'lib, oddiy yigitlardan biri edi. U avval hech qachon qamoqqa olinmagan va umuman qonun bilan muammoga duch kelmagandi. Biroq ijtimoiy tarmoqlar uning o'qotar qurolga o'ta darajada qiziqishini ko'rsatadi. Ba'zi videolarda Brianning qo'lida turli qurollarni ushlab, faxrlanib turishi aks etgandi. Yigitning bu qiziqishini hamma bilardi. Qolaversa, bu so'nga to'pponcha ham sovg'a qilgandi. Umuman olganda Brian ushbu yo'nalishda o'z yo'lini topib, harbiy xizmatga bormoqchi edi. Ammo ijtimoiy tarmoqlardagi suratlardan biri qo'rquvga soladigan darajada edi. Detektivlar suv oshgan rasmni topib olishadi. Unda Brian butkul qora kiyimda bo'lib, chang'i niqobi yuzini to'sib turardi. U xuddi Darlinning kenja qizi tasvirlab bergan odamga o'xshardi. Detektivlar Briandan ham DNK tahlillarini olish kerakligini tushunishadi. Lekin uni qo'rqitib yuborishni istashmaydi. Shu bois so'roq qilish o'rniga uni uchastkaga chaqirib, velosiped yo'qolgani haqida bergan xabariga ko'ra, velosipedni tanib olishga jalb qilishadi. Albatta, politsiya Brian velosipedini hali topa olmagandi. Politsiyaga faqat stol ustiga qo'yilgan suv idishiga Brianning teginishi kerak edi xolos. Shu tariqa detektivlar yigit DNKsini olishlari mumkin bo'lardi. Natijada Darlin eshigida qolgan qon izlari Brian DNKsiga mos keladi. Yilning 16-aprel kuni Brian so'roq qilishga olib kelinadi. Detektivlar yigit bilan xushmuomala munosabatda bo'ladilar. Uni o'zini qulay his etib, savollarga o'zi istagancha javob berishga sharoit yaratishadi. Xususan unga yolg'on gapirib chalg'itishiga qo'yib berishadi. Brianning aytishiga qaraganda, u Darlin bilan do'stona munosabatda bo'lgan. Qotillik sodir etilgan kuni esa u kollejda tashkil qilingan tadbirda bo'lganini ta'kidlaydi. Va nihoyat unga qotillik joyidan topilgan DNKsi haqida og'iz ochib, ushbu holatni tushuntirib berishni so'rashadi. Javob berish o'rniga yigit advokat talab qilish yoki sukut saqlash kabi o'z huquqlari haqida so'raydi. Detektivlar unda ushbu huquqlar borligini tushuntirishadi.
ammo kutilmaganda Brian ushbu huquqlarni rad etib, detektivlarga barchasini aytib beradi. Yigitning hikoyasi juda dahshatli edi. U Darlinni o'ldirgani, ammo bu uning fikri bo'lmaganini tan oladi. Darlinni o'ldirish rejasini boshidan oxirigacha uning qizi April ishlab chiqqandi. Ammo bu politsiyani unchalik hayron qoldirmaydi. Chunki Brianni so'roq qilishga yaqin April gumon ostiga olingandi. Detektivlar yigitning ishga aloqadorligini tekshirishayotganda, Darlin o'limi vaqtida uning qizi April Brian bilan hali hamon munosabatda bo'lgani kutilmaganda ma'lum bo'lib qoladi. Ya'ni o'zi aytganidek, qiz Brian bilan munosabatlariga nuqta qo'ymagandi. April yigiti bilan onasining o'limidan oldin, qotillik vaqtida hamda undan keyin ham tinmay xabarlar almashib turgan. Detektivlar yigitdan fitnaning barcha tafsilotlarini eshitamiz deb o'ylashmagandi. Brianning ta'kidlashicha, qiz yigiti bilan o'rtadagi munosabati buzilishida onasini ayblagan. Bundan tashqari, onasining Dexter bilan aloqasini tiklamoqchiligini eshitib, yanada g'azabga tushadi. Darlin va Dexter boshqa shaharga ko'chib o'tishni reja qilgandi. Natijada April ham boshqa maktabga o'tib, eski do'stlari bilan aloqani uzishga majbur bo'lardi. Shu bois ham u barcha muammoni hal etish rejasini tuzadi. Reja esa onasidan qutulishni anglatardi. Qotil vazifasiga esa qurollarga nisbatan qiziqishi yuqori bo'lgan Brianni tanlaydi. Qiz ushbu rejani uzoq vaqtdan buyon o'ylab yurgandi. Chunki qizning uyida yashagan Jacob sudda ko'rsatma berib, April qachonlardir unga onasini o'ldirmoqchiligini ma'lum qilganini aytadi. Shubhasiz, bular o'sha paytda faqat quruq gaplar edi xolos. Keyin esa fitnaning so'nggi bosqichida Jacob ishtirok etmaydi. Brianning politsiyachilarga bildirishicha, avvaliga jinoyat sodir etishni rad qilgan. Hatto bu haqda eshitishni istamagan ham. Biroq April ham chekinmay, Brianga turli usullarda bosimlar o'tkazadi. Toki ulardan birortasi ish bermaguncha. April Brianga agar u yordam bermasa, uning o'zi 18 yoshga to'lganda barchasini o'zi uddalashini aytadi. Lekin o'shanda onasini ham, o'zini ham o'ldirishini aytadi. Oxir-oqibat Brian rozi bo'lganda, har qanday holatda ham qiz shubha ostiga tushmasligi uchun jinoiy sheriklar qotillik kuni va vaqtini belgilashadi. Shunday qilib ular 18-sentyabrni tanlashadi. Chunki o'sha kuni April maktabda bo'ladi. Brian esa kollejga bormaydi. 18-sentyabr kuni ertalab Brian ryukzagiga jinoyat uchun zarur bo'ladigan narsalarni soladi. Ular qurol, qora kiyimlar, bir juft qo'lqop hamda niqobdan iborat edi. Keyin esa u velosipediga o'tirib, Darlin uyi tomon otlanadi. Brian uy yoniga soat 9 da yetib keladi. Uyda hech kim yo'q edi, chunki Darlin kenja qizi bilan Aprilni maktabga tashlash uchun ketgandi. Brian uy biqinida kiyinib, uyning pochta xatlariga mo'ljallangan tiriqish orqali ichkarisidan ochadi. U uyga kirib, Darlin kelishini kutadi va nihoyat Darlin kenja qizi bilan kelganda, Brian bir necha daqiqa kutib, ayol ortidan oshxonaga yashirinib kiradi. Bu paytda 5 yoshli qizaloq o'z xonasida bo'lib, Darlin oshxonada nimadir tayyorlayotgandi. Brian ayol boshiga o'q uzadi va Darlin yerga yiqiladi. Qattiq tovushdan ayolning kenja qizi oshxonaga yugurib chiqadi. Qizcha yana biror nimani ko'rib qolishni istamagan Brian uni xonasiga olib boradi. Keyin esa oshxonaga qaytib, yana 2 marotaba o'q uzadi. So'ng oshxona pichog'i bilan o'ljasiga zarba beradi. Chunki jinoyatchi ayolning o'lganiga ishonch hosil qilishi lozim edi. Shundan so'ng Brian o'q gilzalarini terib oladi. Lekin bittasi rakovina ichiga tushib ketgan deb hisoblab, uni qidirmaydi. Qo'lqopda bo'lishiga qaramay, qo'lini kesib oladi va eshikda uning qon izlari qoladi. Aprilga barchasi tugadi deya xabar yuborib, voqea joyidan qochib ketadi. Ballistik ekspertiza o'limga olib kelgan o'qlar Brianga buvisi tomonidan sovg'a qilingan quroldan otilganini tasdiqlaydi. Biroq politsiyachilar yigitning rost gapirayotgani hamda ushbu qilmish ortida April turganiga ishonishadi. Qiz avval boshidan surishtiruv ishlarini cho'zib kelayotgandi. April o'zi uchun qoyil maqom va joylab, butun shubhalarni o'gay otasiga qaratgandi. Ammo bu ish bermagach, barcha ayblarni Brianga ag'darishga urinib ko'radi. Yigit esa qizning manipulyatsiyasi uchun oson o'lja edi. Tergovchilardan birining eslashicha, so'roq paytida ofitser qizni emas, aksincha, qiz ofitserni so'roq qilayotgani ma'lum bo'lib qoladi.
Demak, qiz ushbu tryukni qotillik ishlari bo'yicha tajribali detektivga qarshi ishlata olgan ekan. Unga oshiq bo'lgan 18 yoshli yigitni boshqarish chot emasdi. Natijada April va Brian qotillik hamda qotillik sodir etishda til biriktirish aybi bilan qamoqqa olinadi. Brian aybdor deb topilib, 2012-yili 25 yildan umrbodlikka ozodlikdan mahrum etiladi. Shunday qilib, u muddatidan ilgari shartli ravishda ozodlikka chiqish uchun 2025-yilda da'vo arizasini kiritishi mumkin. April ham aybdor deb topiladi, biroq yoshi hisobga olinib, yengilroq jazo qo'llaniladi. Uni voyaga yetmaganlar koloniyasida faqatgina 25 yoshgacha ushlab turishlari mumkin edi xolos. Va u 2017-yildayoq u yerdan ozodlikka chiqadi. Hozirgi kunda internet sahifalarida ham ushbu ish bo'yicha haqiqiy ishtirokchilarning ismini, shuningdek April nomi ham tilga olinsa-da, barcha manbalar ularni o'zgartirib berishni afzal ko'radi. Ozodlikka chiqqach, April Jonathan bilan bog'lanishga bir necha marotaba harakat qiladi. Lekin onasining o'limida Brian'dan ko'ra ko'proq ayblaydigan singlisi bilan ko'rishishni istamaydi. Darlin vafotidan so'ng uning kenja qizini ayolning otasi oilasidagilar boqib olishadi. Jonathan esa biznes sohasida muvaffaqiyatli ish olib bormoqda. Uning ajoyib oilasi va o'g'li ham bor. Lekin Jonathan o'z hayotidan qanchalik chiroyli kunlar o'tmasin, onasi hech birini ko'ra olmasligidan o'ksinadi. Ayol hayotiga baxtsiz hodisa yoki kasallik emas, balki o'zi tuqqan qizi yakuni yasagandi. U Aprilga yaxshi ona bo'lishni istagandi, ammo endi hech nimani o'zgartirib bo'lmaydi. Jinoyat olami kanali orqali e'tiboringizga havola etilayotgan har bir hikoya hayotiy voqealarga asoslangan bo'lib, u dunyoning turli burchaklarida sodir etilgan qonundan tashqaridagi qilmishlar, jinoyatlar, ayanchli qismatlardan so'z ochadi. Biz ushbu hikoyalarni kimnidir jinoyatlarga chorlash maqsadida emas, aksincha, odamlar hushyorligini oshirish, har qanday jinoyatga jazoning muqarrarligini, noo'rin xatti-harakatlar yillar o'tsa-da fosh etilishini eslatish uchun taqdim etmoqdamiz. Ogoh bo'ling.